Quvada qana ishlash? Ses mana videoga qarab ishlang, nolga teng ishlash. Quvanikini ko'rdik. Demak, Oltiariq tumani отдельно respublika hisoblanadi ekan. O'zbekiston Respublikasini qonunlar, ya'ni konstitutsiyasini mensimas ekan bu rahbar. Siz hozir shunda qonunga emas, rahbaringizni buyrug'iga asosan ish tutasiz ekanda. Shunaqami, opajon? Prezident ochiqlik siyosatiga qarshi ekansiz. Shaffoflikka. Qandaydir yashirin sirlar bormi bog'chada? Yo'q. Yashirin sirlar bo'lmasa nega kirgizmayapsiz? Bola soni ko'p bo'lmasa, yoshiga to'lmagan bolalar bo'lmasa, misol go'sht, sut, o'sha narsalardan o'g'irlik bo'lmaydi. Muddati o'tgan misol tibbiyotda narsalar bo'lmasa. Hozir ses kuzatdim. 3 kun ses tekshirdim. Ses ko'rdik. Quvada qana ishlash? Ses mana videoga qarab ishlang, nolga teng ishlash. Mana Quvanikini ko'rdik. Quvaniki nol deyman. Nol. Aptekalarga ham kirib, bitta mani bog'cha emas, yo'nalish aptekalarga kiryapman, qo'lim qorayib ketyapti. Sesda ishlagan shu bo'lsa, keyin manfaatdormi qanaqadir? Manfaatdor bo'lmasa, oyda bir tekshirsa hamda u dorixona ham, bog'chada ham bunaqa chang chiqmaydi. O'zini bolasini o'sha bog'chaga bermaydi-da. Sizdan iltimos qilamiz, opa. Zilola opa qilib bering. Bir gromskiy qo'yibdi, bizga ham o'zimizga ham gapirsin opa. Eshitaylik biz ham. O'zi soxta qilib qo'ying. Ana shunaqa desa biz ketaveramiz. Nima deyapti? Gaplasholmas ekan. Yo'q, kirgizmaysiz dedi, gapirmas ekan. Ha. Gaplasholmaydi, opajon. Demak, Erta tanam olmaydi. U kim opa? Zalola. Zalola kim familiyasi opa? Familiyasini aytingchi, opashi. Tashkilot xodimi. Xo'p. Hozir boshliq Biz qaytarishadi. suhbat qilyapmiz, opa. Siz haqiqatdan rahbaringiz bilan gaplashdingizmi? Rahbar bas u. Rahbar U Oltiariq metodist. tumaniki bitta. U metodist. Muhiddin aka rahbar. Hozir Muhiddinjonga endi Metodist kim bu? Metodist qaysi maktabgacha ta'lim boshqarmasi tumanniki bo'lsa metodist bilan kim bo'ladi? Nima desa qilaverasizlar. Endi mudirga сразу qilmasdan Hozir oldin qaysi maktabgacha ta'lim tashkilotida hozir misolda maktabgacha ta'lim tashkiloti kim buyruq bo'lsa qilaverasizda, kim buyruq bersa, nima desa qilaverasiz, to'g'rimi shunaqa? Siz savol noto'g'ri beryapsiz. Yo, savolni to'g'ri Maktabgacha beryapman. ta'lim tashkilotida deyapsiz. Maktabgacha ta'lim tashkilotida men buyruq beraman. Xo'p, rahbariyatingiz tumandik, Oltiariq tumandik. Tumanda rahbariyatida Qisqa qilib aytyapman-da. O'sha tumannikiga qaysi xodim telefon qilib, misol kirgizma yoki misol bunaqa, bunaqa qilsa qilaverasiz. Yig'ilishda hozir Olmayapti. Haligi nima 10-bog'chani hozir nima dedingiz? 10-bog'chani Oqila. Oqila opani so'kdi deysizda. Nimaga kirgizding deb rahbaringizni? Ommaviy axborot vositalarida, jurnalist, blogerlarda demak Oltiariq tumani rahbaringiz, ya'ni kirgizma, kirgizsalaring demak so'kyapti ekanda. Demak, Oltiariq полный botqoqqa botib ketgan ekanda. Sirri sekretlari ko'p ekan. Botib ketmasa nima uchun ommaviy axborot vositalari, bloger, jurnalistlarni kirgizma deb. Bilib bilmay qilmay hayotda ommaviy axborot vositalari, ya'ni bloger, jurnalistlar bilib bilmay narsa chiqarmaydi, chunki chiqargan narsasiga jinoiy javobgarlik bor, ma'muriy javobgarlik bor, ma'muriy kodeks bor, jinoiy Bo'pti kodeks bor. Hozir agar kiriting desa kiraverasizlar. Shu bitta so'rab oling. Endi biz bir sizdan so'rab qo'yapmiz. Bo'ldi, siz давление To'g'risi. anaqa bo'lmang. Ertaga bu narsa Mayli, ijtimoiy xotirjam tarmoqlarga telefon chiqadida. qilib ko'ring. Olishmasa biz qaytaveramiz ham. Bizga anaqasi yo'q. Marta qildim mana. Olsa olib kirgizing desa kirgizaveraman. Mana chiqib qo'ng'iroq endi nima qilyapti? Qaytarib bo'lsa agar nimadir oling desa. O'quvchilari mana Farg'ona viloyati Oltiariq tumani 39-sonli davlat Maktabgacha ta'lim tashkilotiga tashrif buyurdik. Tashrif buyurgan chog'imizda mana rahbari chiqdi, mudira, ya'ni chiqib turib, Zilola ismli metodist maktabgacha ta'lim tashkilot, ya'ni Oltiariq tumanida xodimi, ya'ni metodisti kirgizmanglar deb buyruq beribdi. Mudirlar bog'chani, ya'ni bog'chani mudirlari maktabgacha ta'lim, misol, Oltiariq tumandagi nima buyruq qilsa, shular buyrug'i asosida oddiy xodim bo'ladimi, xoh rahbar, rahbarniki mayliyu, oddiy xodim bo'ladimi, buyrug'i asosida ish tutadigan. Sizga qonun ustunmi yo rahbaringizni gapimi desa, mana rahbarimni gapi deyapti. Demak, O'zbekiston Respublikasini qonunlari, ya'ni konstitutsiyasini mensimas ekan bu rahbar. Bu qanchalik to'g'ri? Demak, bularga rahbarni gapi qonun hisoblanadi ekan, prezidentimiz, ya'ni O'zbekiston Respublikasini davlat qonuni qonun hisoblanmaydi ekan. Bular qonunni mensimagan shaxslarki, prezident ochiqlik siyosatiga qarshi ekan bular. Mani fikrim bo'yicha. Nimaga deganda, xato kamchiligi yo'q, bola soni ko'p bo'lmasa yoki yoshga to'lmagan bolalar bo'lmasa, oziq ovqatdan qandaydir o'g'irliklar bo'lmasa yoki sanepid qoidalariga rioya qilgan bo'lsa yoki muddat o'tgan dorilar bo'lmasa, hayotda bog'cha mudirlari kirgizmay, kirgizmayman, rahbarimdan unaqa bunaqa demang. Chunki kiramiz, xato kamchilik yo'q bog'chani, biz jinnimizmi, nosog'lommizmi? Xudoga shukur, Allohga shukur, sog'lommiz, ruhiy sog'lommiz. Allohga shukur, bizni qo'llab quvvatlaydigan prezident bor. Ommaviy axborot vositalarida, blogerlarda erkinliklar, huquqlar berib qo'ygan. Nima uchun sizlar prezident chiqargan qonunlarga qarshilik qilib, faqat rahbarlaring chiqargan qonun bo'yicha ishlayapsizlar? Ular chiqargan og'zaki gap qonun hisoblanmaydi. Eslaringdan chiqarmanglar. Qandaydir xato kamchiliklaring bo'lmasa, ya'ni bola soni ko'p bo'lmasa, yoshga to'lmagan bolalar bo'lmasa, sanepid qoidalariga rioya qilgan bo'lsalaring, muddat o'tgan dorilar bo'lmasa, oziq ovqatda qanaqadir o'g'irliklar bo'lmagan bo'lsa, qandaydir yashirin sirlari bo'lmasa, bog'chani kirgizadi bog'chaga. Necha bog'chani ko'rdi, yashirin sirlari yo'q bog'chalar kirgizgan. Ko'proq bu holatlarda yashirin sirlari bor, qanaqadir xato kamchiliklar juda ko'p bog'chalar kirgizmaydi. Nimaga deganda, biz vaqtincha eshik tagida ushlab o'tirib, devordan bolalar oshirgan holatlarni ko'rganmiz. Buni holatlar ko'p. Bu holatlar bo'yicha maktabgacha ta'lim boshqarmasidan rasmiy munosabat kutib qolamiz. Chunki tumanga gapirishni foydasi yo'q. Tumanda отдельный qonun. Demak, Oltiariq tumani отдельный respublika hisoblanadi ekan.